30 yoshga to'lguncha o'qishingiz kerak bo'lgan 9 kitob. George Martin shunday degan: "Kitob sevar inson umri davomida minglab qahramonlar hayotida yashaydi. Umuman kitob o'qimaydigan inson bo'lsa faqatgina o'z hayotida yashaydi." Siz ham bir marotaba inom etiladigan umr davomida minglab qahramonlar hayotini boshdan kechirishni istaysizmi? Unda eng sara kitoblarni mutolaa qiling. To'g'ri, minglab yaxshi kitoblarni sanab o'tishimiz mumkin, lekin hozirda aynan siz o'qishingiz kerak bo'lgan eng sara 9 kitob haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Bu kitoblar eng zo'r va eng sarasi bo'lmasligi mumkin, lekin siz ularni qayta va qayta o'qib chiqishingiz darkor. Hurmatli kuzatuvchi, Nurli Media kanalimizga xush kelibsiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz sizga eng sara kitoblar va eng buyuk insonlar ko'magi bilan omad sirlarini ochishingizda yordamlashamiz. Demak, birinchi kitobimiz: Qanday qilib do'st orttirish va insonlarga ta'sir o'tkaza olish? Dale Carnegie. Qanday qilib do'st orttirish va insonlarga ta'sir o'tkaza olish asari 1936-yilda nashr qilinganligiga qaramasdan, hali hanuz insoniyat tarixidagi eng ko'p sotiladigan kitoblardan biri bo'lib kelmoqda. Xo'sh, bu kitoblarni nega o'qishingiz kerak? Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, kundalik hayotingiz davomida kim bilandir muloqotda bo'lishingizga to'g'ri keladi. Sizning insonlarni sizni sevishiga, sizni qo'llab-quvvatlashiga unday olish qobiliyatingiz omadga erishishingizda muhim rol o'ynaydi. Qanday qilib do'st orttirish va insonlarga ta'sir o'tkaza olish asari sizga odamlar bilan qanday muomalada bo'lishni, ularning sevgisini, mehrini, hurmatini qanday qilib qozonishni o'rgatadi. O'z nomi bilan ma'lumki, ushbu kitob yaxshi do'st orttirishingizda hamda insonlarga ta'sir o'tkaza olishingizda ko'makdosh bo'lib xizmat qiladi. Ikkinchi kitob: Siz hamma bilan kelisha olasiz. Herb Cohen. Bu kitob nega juda muhim deb savol berishingiz tabiiy hol albatta. O'z o'rnida aytib o'tishimiz joizki, Herb Cohen dunyoning eng zo'r muzokara olib boruvchilaridan biri hisoblanadi. U yuzlab tashkilotlar, hattoki millatlar uchun ko'plab bitimlar tuzgan, muzokaralar olib borgan. Demak, ushbu kitob insonlar bilan qanday muomalada bo'lish hamda ular bilan qanday qilib kelishuvlar olib borish uchun yo'lchi yulduz vazifasini o'taydi. Siz eng omadlilardan biri bo'lmoqchimisiz? Unda ushbu kitobni o'qib chiqishingiz shart. Holva degan bilan og'iz shirin bo'lib qolmaganidek, harakat qilmas ekan siz biror natijaga erishish dargumon. 3-chi kitob: Qo'shni uydagi millioner, Thomas Stanley. Xo'sh, bu kitobni nega o'qishingiz kerak? Qo'shni uydagi millioner asarini mutolaa qilar ekansiz, shunga amin bo'lasizki, dunyodagi eng boy insonlar aslida qashshoq oilalardan kelib chiqishgan. Hozirda ishlaringiz yurishmayotganligiga sabab kambag'al oilada tug'ilganligingiz ekanligini ro'kach qilib ko'rsatishingiz mumkin. Lekin ushbu kitobni o'qib chiqqaningizdan so'ng, bular bor yo'g'i arzimas bahonalar ekanligini tushunib yetasiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, badavlat insonlarning deyarli 80%ining kelib chiqishi kambag'al oilalarga bo'lib taqaladi. Ushbu kitob sizga boy bo'lib ko'rinishni emas, aslida haqiqatdan ham qanday qilib boy bo'lishni o'rgatadi. Dunyodagi ko'pchilik insonlar ust boshlari, yurish-turishlari orqali badavlat bo'lib ko'rinishni istashadi. Bundaylar qachonki pul topishmasin, ularni yangi telefonlar, yangi kiyim-kechaklar va turli xil matohlarga sarflashadi. Qo'shni uydagi millioner asari boy bo'lishni istaydigan yosh avlod uchun tavsiya etiladi. 4-chi kitob: Kutilmagan mantiqsizlik, Dan Ariely. Bu kitob psixologiya to'g'risida. Agarda siz inson psixologiyasini juda yaxshi tushunsangiz, kimga qanaqa muomala qilish kerakligini yaxshi bilasiz. Kimga qanaqa muomala qilish kerakligini yaxshi bilsangiz, siz dunyodagi eng omadli insonlardan biriga aylanasiz. Kutilgan mantiqsizlik asarini albatta o'qib chiqishingiz kerak. Negaki ushbu asarda inson psixologiyasi, xarakteri, kimga qanday munosabatda bo'lish kerakligi batafsil yoritib berilgan. 5-chi kitob: Qiyinchiliklar hech qachon davomli bo'lmaydi, Robert Sheller. Nega bu kitob bunchalik muhim? Kim bo'lishingizdan, nimalarga egalik qilishingizdan, ota-onangiz kim ekanligidan, qaysi davlatda yashayotganingizdan qat'iy nazar hayotingizning asosiy qismi qiyinchiliklardan iborat bo'ladi. Bunday deyotganimiz uchun ma'zur tutasiz, lekin bu ayni haqiqat. Ayniqsa orzularingiz katta bo'lsa va ulkan marralarni ko'zlayotgan bo'lsangiz, albatta og'ir damlarni boshdan o'tkazishga to'g'ri keladi. Ko'pchilik odamlar qiyinchiliklarga duch kelishganda, nega bular faqat men bilan sodir bo'lyapti deb tushkunlikka tushib qolishadi. Agarda ushbu kitobni o'qib chiqsangiz, deyarli har bir odam ma'lum bir qiyinchiliklarni o'z boshidan o'tkazishini anglab yetasiz. Hamda muammolarga qarshi tura olish uchun muhim ma'lumotlarni o'zingiz uchun kashf etasiz.
Agar hali yosh, o'spirin bo'lsangiz, bu kitobni zudlik bilan o'qib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Chunki sizni oldinda ko'plab og'ir, mashaqqatli damlar kutmoqda. Bu asar sizni muammolarga qarshi tura oladigan kuchli inson qilib tarbiyalaydi. 6-kitob. Tafakkur qil, boy bo'l. Napoleon Hill. Balki bu kitobning nomini qayerdadir eshitgandirsiz yoki uni qachondir o'qigan bo'lishingiz ham mumkin. Balki asarning eng muhim qismlari yodingizdan ko'tarilgandir yoki asarning shunchaki nomini eshitib, uning taqrizini o'qib chiqqandirsiz. Nima bo'lgan taqdirda ham sizni ishontirib ayta olamanki, bu kitobni qayta o'qib chiqmasangiz bo'lmaydi. Chunki hech bir kitob insonlarni ushbu asarchalik boy qila olmagan. 7-kitob. Omadli insonlarning 7 odati. Stephen Covey. Ushbu ro'yxatdagi kitoblar singari omadli insonlarning 7 odat asari ham ancha oldin yozilgan bo'lishiga qaramasdan, bugun kunda ham bestseller asarlar safida peshqadamlik qilib kelmoqda. Buning arzirli sabablari mavjud. Stephen Covey insonlarni muvaffaqiyatga yetaklaydigan 7 odatni tadqiq qilgan. Asarda tasvirlangan 7 odatdan biri bu serg'ayratlilik. Muvaffaqiyatli insonlar hayot qiyinchiliklaridan shikoyat qilib o'tirishmaydi. Aksincha, undan chiqish yo'llarini izlashadi. Ular faqat hayotning yorqin tomonini ko'rishadi. Bunday insonlar kimdandir najot kutib o'tirishmaydi. Barchasini o'zlari uddalashadi. Omadli insonlar qandaydir tashqi kuch ularning hayotini yaxshi tomonga o'zgartirishini kutib o'tirish o'rniga shartta o'rlardan turishadi-da, orzulari sari olg'a qadam bosishadi. Agar siz ham insonlarni muvaffaqiyatga yetaklaydigan 7 odat haqida bilmoqchi bo'lsangiz, omadli insonlarning 7 odat asarini oling va qayta-qayta o'qib chiqing. 8-kitob. O'zingizni qanday tutishingiz nimalarga bog'liq? Tim LaHaye. Bu kitob shaxs, fe'l-atvori va uning xususiyatlari haqida. Asar inson xarakterini yaqqol yoritib bergan. Kitobni mutolaa qilish mobaynida nega insonlar turlicha ekanliklarini tushunib yetasiz. Aminmanki, bu asar nega odamlar turlicha ekanliklarini va ular qay jihatlari bilan bir-birlaridan ajralib turishlarini anglab yetishingizda yordam beradi. O'zingizni qanday tutishingiz nimalarga bog'liq? Asari o'zingizni yanada yaxshiroq bilib olishingiz uchun beminnat ko'makchi bo'lib xizmat qiladi. Bu asar sizning omadli kelajagingizni kafolatlaydi deb bemalol ayta olaman. 9-kitob. Boy ota, kambag'al ota. Robert Kiyosaki. Ha, ishonchim komilki, boy ota, kambag'al ota asari haqida ko'p eshitgansiz. Chunki u bugungi kundagi eng mashhur asarlardan biridir. Balki uni o'qigandirsiz, balki yo'q. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham bu kitobni olib qayta va qayta o'qib chiqishingizni chuqur tavsiya qilaman. Nega deganda, boy ota, kambag'al ota asari insonlarning shu kungacha bo'lgan pul va ta'limga munosabatini tubdan o'zgartirib yuboradi. Agar siz hali 30 yoshga to'lmagan bo'lsangiz, bu asarni shunchaki o'qishingiz emas, balki uni yod olishingiz darkor. Va yana bir kitobimiz. Vavilyonlik eng boy odam, George Clason. Bu asar ham boy ota, kambag'al ota asari singari juda mashhur asarlardan biri. Bu kitob haqida ham ko'pchilik eshitgan, biroq o'qimagan bo'lishi mumkin. Vavilyonlik eng boy odam asarining ko'rsatmalari juda sodda bo'lsa-da, u sizning iqtisodiy hayotingizni butkul o'zgartirib yuboradi. Unda shunday deyiladi. Daromadingizning kamida 10%ini saqlab turing va uni o'z kelajagingiz uchun sarflang. Asar shu kabi iqtisodiy ko'rsatmalarni o'z ichiga oladi. Video roligimizni tomosha qilganingiz uchun sizga tashakkur. Agarda video rolik yoqqan bo'lsa, unga like bosing va do'stlaringizga ham ulashing. Kanalga obuna bo'lishni esa unutmang. Biz sizga eng sara kitoblar va eng buyuk insonlar ko'magi bilan omad sirlarini ochishingizda yordamlashamiz. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti.